Soundstripe. Assalomu alaykum hurmatli bizani kuzatib borayotgan xaridorlar. Bugungi videoyimizda sizlar bilan Hasanboyda joylashgan 204 sotixli 3-4 uydan iborat high-tech usulda qurilgan yangi uyimiz bilan tanishtiramiz. Asosiy binoga kirishimiz bilan katta hol. Birinchi qavatimizda oshxona, sanuzi, zal joylashgan. İkinci qavatimizda ikkita spalni, ikkita sanuzel va bitta mehmonxona joylashgan. Soundstripe. Yana ikkinchi etajimizda terrasani ham ko'rishingiz mumkin. Mana yangi uyimiz bilan tanishib chiqdik. Narxi va telefon raqamlarini pastda qoldiramiz. Uyimiz yoqqan bo'lsa, o'z fikringizni pastda yozib qoldirishingiz mumkin. Xayr, salomat bo'ling.